Ikki xonali tayyor kvartiramiz sotishga chiqdi. Bu kvartiramiz Samarqand shahar Sagziyanada masjid yonida joylashgan bo'lib, 70 kvadrat, narxlari esa 61 ming. Yana savdosi bor. Bu kvartiramiz 5-qavatda joylashgan, ipotekani ham beriladi. Bu kvartiramiz zal qismi. Zal biz ham katta, keng. Zaldan chiqqanda прихожка ni ko'rsatamiz birinchi. Прихожка biz eshikdan kirishda mana shunaqa mebellar qo'yilgan, tayyor. Birinchi bo'lib oshxonadan ko'rsatamiz. Oshxonamiz ham katta, mebellar qo'yilgan, tayyor. Faqatgina бытовой texnikalari qo'yilmagan. Keyin ko'rsatayotgan joyimiz bu спальня. Bu yerda мягкий mebellari qo'yilgan, shkaflari, hamma narsalar qo'yilgan, tayyor. Санузел lar esa alohida. Kvartiramiz narxlari 61 ming, yana savdosi bor. Kvartiramiz to'liq тёплый пол qilingan, isitish sistemasi. Pastdagi nomerlarga telefon qilasizlar, biz sizlarga uy ko'rsatamiz.